Assalomu alaykum, aziz yurtdoshlar. Yine bugun Hazorasp tumani Sanoat mahallasi Oftob 108-uyda o'z ish jarayonimizni yakunladik. Yine ko'rishingiz mumkin. Vajlarni yuklab, ortdan vajlarni yuklab. Xudo xohlasa ketib botirmiz, hamma narsalar bor. Shogirdlar, turbolar, nomerga kelib aytamiz, prostoy bo'lsam sizlar bilan sizni tanishtirib o'taman. Yine eshikdan kirgan yerimizda yana o'ng qo'lda batareyamiz bor. Bu yerimizga o'nni chiroyli qo'yib berdik. Ajoyib etib ko'rishingiz mumkin. Zamonaviy kraniklar bilan taxlab. Keyin bu xonasidan ham bor batareya. Aziz do'stlar, buni mana ikki yoqlama deb ajoyib deb qo'yib berdik. Va oynani nima uchun o'rtasida qo'ymadingizlar degan negativlar uchun, ya hozir kirib turganlar uchun. Bu pechni otamiz buzdirmadi. Sal batareya bundaroq qo'yib berib dedi. Shu pechni buzma dedi. Deymi dedi. Beraver, bizdan boshqa hech kim kirmaydi dedi. Yaxshi dedikdan qo'yib berdik. Endi uyni egasi shunday turgan bo'lsa, bizga ilojimiz yo'q. Ko'rishingiz mumkin depalari. Bu yerga 25 qo'ydik. Bu yoqqa garaj, bu yaqinda ne yo'q, batareya yo'q. Keyin ibeda oyna. Aziz do'stlar, bu yerimizga 20 qo'yib berganmiz. Depaning turbalari yine remontini yechatmagan, ko'rishingiz mumkin. Bunda yana bir batareyasi, bu ham 20. Bunda yana детский комната. Bu yerga ham 20 tashlab berganmiz. Ko'rishingiz mumkin. Remontini yechatmagan. Bu yoqlari bu biza konteynerda o'tiramiz, bilasizlar, ish jarayonida ham aytib o'tganman. Uyni egasi polni ustidan tashlab beraveradi. Bu taxtani ko'pastirg'a yo'q. Biza aytdik, remontda nada remont etgandan keyin yomon ko'rinib qoladi. Bu yerda sun'iy kibrisiz boshqa aytasiz. O'zim taxliman dedi, taxta qo'yman, boshqa aytaman, dom yomon ko'rinsa beklat tashman dedi. Keyin shu polni ustida o'tirib ber dedi. Yaxshi dedik. Durg'on vaja deyman dedi. Endi aziz do'stlar, shu uyning egasi shu deyman degan vaja biza deymiz. Shuning uchun men o'zi muxlislarim, obunachilarim biladi, постоянно konteynerda o'tiraman. Iloji bo'lsa, mana shunday uyning egasi o'tirma deganlar o'tiramiz, iloji yo'q. Shuning uchun negativ yozish shart emas. Yerimizdan boyni ikkisini ham lazerga qoqib, mana hozir pastda yana videoda ko'rinarmikan dangliki. Yana aziz do'stlar. Bu joy, bu yerdan ham boyni, bu yerga ham o'nni qo'yib berganmiz. Чтобы shu tog'on qiz qizsindim keladilar. Endi yana bu yerga spani, bu yerga ham shu 25 dan qo'yib berganmiz. Ajoyib. Mana ham shu pesha buzib berma dedi. Shu omonroq suv qo'yib berib dedi, yaxshi dedik. Turbalarimiz qozoqniki. 207, 2,5 turba. Bu joydan ham bor. O, assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Chakkamisiz, ishlar yaxshimi? Tinchmisiz? Sog'lanasiz, xormi? Yana shunaqa gap qilmaysiz. Shu yana ishi yaxshi ekan. O'zingizni tanishtiring, nedan? Men Hazoriston sanoat qishlog'idan. Men adım Islom, 4 yo'ldan. Bo'stonga ketar ishda, shu yerda 4 yo'lda yo'l ustida. Mana biza bugun Shu YouTube'da ko'rdikdan tavsiya qildilar, ko'rdik, ishlar yaxshi ekan. Shular telefonlashib yana keldi, o'tirib berdilar. Zo'r ekan, котёл zo'r, hamma uylar issiq, yana zo'r. Ishine gap yo'q, молодец, zo'r ekan. Katta rahmat, sog' bo'linglar. O'tishni tavsiya qilaman. Masalan, shu hamma joyingiz qizdi oxiring. Xudoga shukr, hamma законник qizdi. Hech yeridan suv oqmadi oxiring. Yo'q. Ishi yaxshi ekan. Ishine sifatine gap yo'q. Yine shu aytgan ishlarimizda nima aytgan bo'lsak, nima ish aytgan bo'lsak, hammasini ag'a 1 yil mobaynida garantiya. 1 yil mobaynida bir suv oqizadigan bo'lsa, boya boshqa ish aytadigan bo'lsa, kelib shuni o'tib berkitamiz. Bizalik нарушение bo'lsa, agar yo'q qasddan masalan pardachilar kelib ustidan minadigan bo'lsa yo qasddan shikast yetkazgan bo'lsa, u o'zingiz bo'yningizda. Qolganini shunday bizalik bo'ladi, shu 1 yil муд-сервис, 1 yil garantiya. Buni videodan bir ham aytaman, videodan ham aytaman. Shuning uchun bemalol qisilib qo'ying, aytaman. Shunday ishlarimiz yoqdimi sizga? Ishlaringiz yoqdi. Ishingizda gap yo'q. Zo'r. Ko'nglimdagidek bo'lib chiqdi. Bo'ldi ag'a. Esa videoni davom ettiramiz. Esa ag'a katta rahmat sizga. Sog' bo'ling, omon bo'ling, katta rahmat sizga. Bo'ldi. Ishingizdan rozi bo'ling. Bo'ldi, roziman ag'a, joningiz sog' bo'ling. Esa обзор imizni davom ettiramiz. Like. Like bosib, obuna bo'lib Obuna qo'yinglar. bo'lib qo'yarasizlar. Ha, obuna bo'lib, like bosib qo'yinglar. Berayni 20dan 1ni bu yoqqa tashlab berdik. Aziz do'stlar, hamda tepadan ham o'tirib taxlab berdik. Ikkisini teng qo'yib, o'rtadan bo'lganmiz yana. Bu oynani tengda parda bostirib qoladi dedi. Bu yoqqa qo'yib ber dedi. Uyning egasi bu yoqqa chiroyli qo'yib berdik. Pardadan issiq o'tmaydi, xiyli parda ekan, shuni bu yoqqa qo'ydirdi. Endi hamma qizib turan котёлni обзор ini o'tamiz, aziz do'stlar. Aziz do'stlar, котёлimiz yana ko'rinishi uzoqdan. Yine morlar. Ez biz qo'yatirdik. Ez biz постоянно qo'yamiz dedi. Qo'yatirdik. Otamiz aytdi, kerakmaydi dedi. Yo'q. Пожарный chilar gap topsa o'zingiz bo'yningizda dedik. Yaxshi dedi. Hech aytmaydi dedi. Bo'ldi, ikkita yana tepalaridan ham pishirib, pastlaridan ham pishirib, umuman qo'zonini qo'ydik. Mana shu bu pastroqdan qotilxonasida podachini pastdan tushirib, shu bu donlamni jo'natib, zaxunni tushirganmiz. Mana qotilning turishi. Bunda pastda kul oladi uni. Bunda manometri endi hozir 74 ekan. Hozir yonishlaridan bir qator ko'rsatib o'tamiz. Mana shu aytganimdek, shuni listli hozir issiq bo'lishi kerak bu. Hozir ham pastdan turgan holati bu. O'zini ventilyatorsiz, MTN sal ochib qo'yibdilar. Shu pastdan turgan holati. Pastdan turgan holatida ichida 70dan o'tib turibdi yana, 75 почти. Tez ekan, yetadi ekan, ha? Yo'q, hamma narsa yetadi mana. Hamma narsani yoqaveradi, shu yonadigan vaj bo'lsa bo'ldi. Bu rezinka yoqmaysiz, o'zidan shap chiqaradigan daraxt yoqmaysiz bo'lgani. Hamma narsani yoqaverasiz. Mana aziz do'stlar. Ova, samot yo'qda, nasos ishlamaydi, bo'lmasam buzilmaydi. Endi regulyatorlari, aziz do'stlar, ventilyatorlari. Bunda zeti berni har hafta yo 10 kundan Kotelni состояния sina qarab ochib, tozalab, mollarni ichini ham tozalab pastda olinadi. Bunda yana nasoslari, самотек kranniklari ajab qo'yib berganmiz, aziz do'stlar. Emblemamiz shu aytib ko'p постоянный qistirar edik, emblemamizni yo'qotib qo'ydik. Xudo xohlasa, bir o'tganda yopishtirib o'tib ketamiz. Aziz yurtdoshlar, bizning xizmatimizni bilmaydiganlar uchun aytib o'taman. Bizga gaz отопление, стенное отопление, ko'mir отопление va bani, Ariston, nasos, topli pol, barcha turdagi santexnika va отопление ishlarini professional darajada hamma joyni olib borib o'tirib beramiz. Sizlar faqat shu pastda turgan nomerlarga murojaat etasizlar. O'zlarimiz boramiz, o'zlarimiz o'lchaymiz, avansini olamiz. Xudo xohlasa shuni 3-4 kun ichida shuni yoqib, qizdirib topshiramiz. Berimizni dogovorda 34 million chiqadi. Hozir ham 34 million 33 ming so'm chiqdi. Общий hammasini o'zlarimizdan keldik. Bu bir 20lik trubalari o'zlaridan bo'ldi. Qolgan hamma o'zlarimizdan taxladik. Neyse, shuni mehnatimizga shu bir like bosib qo'yinglar, aziz do'stlar. Obuna bo'lish esdan chiqmasin. Sog' bo'linglar, omon bo'linglar. Keyingi videoda ko'rishguncha sog' bo'linglar.